İnsan tug'ilgan kun. Afsuski o insan aramızda yok. Abdurayim akabdi Vahobov. O'zbekni shum bolasi. Beynazir insan ediler. Doğru söz, borini boricha gapiradigan. İşlariga mas'uliyat vijdonan yondoshadigan. Haqiqiy do'st, haqiqiy ustoz, haqiqiy shogird bo'la oladigan. Mehribon ota, sadoqatli umr yo'ldoshi edilar. Shu inson tug'ilgan kun edi. Va bir kursdoshim olamdan o'tgan kun bugun. Aktrisa, mani kursdoshim, tengdoshim, Hilola Toshmuhammedova, aktrisamiz 8 mart kuni shu bir yomon bir holat bo'lganda hamma tabriklayapti, lekin quvonch bilan ham yonma-yon kelib qoldi-da. Shunda endi 8 mart menga to'liq tatimaydi bayram sifatida deyman. O'tganlarimiz ruh shod bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Dilnoz opa, avvallari muxlislaringizni sog'intirib kamnamo ko'rinish berardingiz, lekin hozir vaziyat o'zgardi. Ana shu paytlarda unutilib qolishdan qo'rqmaganmisiz? Chunki muxlislar ijodkorni ko'rib tursa, borligi esida turadi. Yo'q, qo'rqmaganman, chunki menga son emas, sifat muhim. Borar bo'lmas takliflarni qabul qilsam, tomoshabinlarni o'zi ham hayron qolsa kerak. Shuning uchun men maza qilib yo'q deyman, chunki ba'zan ikkilanib qolishda yomoni yo'q-da, o'qiyman, yo'q, bu meniki emas. Mana shu tanlovga kelishi ham o'zi qiyin bo'lar ekan, deb boshlarsa qiynalardim. Nima deyish kerak? Ko'rdingizmi? Ikkilandingizmi? Demak, bu yo'q degani. Ko'ngil aytadi bir ovozdan, bu seniki. Qalbni eshitishi bilmas ekanman. Oldin faqat menga yomon bo'lsa ham o'zgaga yaxshi bo'lsin degan ekanman. Odamlarni ko'ngliga qaragan. Odamlarni ko'ngliga qarar ekanman deb o'zimga jabr qilib, shuning uchun ko'p kasal bo'lar ekanman. Hozir ham bo'ladi, lekin oldingidek emas. Hozir yo'q deyishni menga bu qiyinchilik olib keladi deyishni biroz o'rgandim. Bizda menimcha telefon qo'ng'irog'i bor. Dastlabki telefon qo'ng'irog'ini hozir qabul qilaylikda. Keyin yana davom etamiz. Birinchi qo'ng'iroq bo'ladi. Qani, kim ekan egasi? Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum. Toshkent kanaliga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi do'stlar, yaxshi do'stlarman. Dilnoz Qubayeva, sizni andichalik kelin teatrga tushirdim onam bilan, ayolim bilan tushib. Shunaqa mahoratni o'ynadingizki, mazzaq tomosha qildi, lekin bo'lishadi. Rahmat sizga. Doim ishlaringizga omadini bersin. Baxtli bo'ling. 8 martdan tabriklaymiz. Rahmat. Oilaviy tabriklaymiz. O'zingizni ham tanishtirib qo'yasizmi? Ishlaringizga omad tilayman. Doim shunaqa chiroyli bo'ling. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizga. Xo'p, rahmat. Qarang, samimiyatni qarang. Oilaviy borishdi komediyamizga. Rahmat sizga. Boringizga shukr. 5 yildan keyin nasib bo'lsa o'g'limni uylantiramanda. Hali ham o'g'irlab yuribman. Rahmat, rahmat. Mana u tomonda telefon qo'ng'iroqlari, bu tomonda Telegramdan xabarlar to'xtamayapti. Keling, oz-ozdan ularni ham, bularni ham e'tiborsiz qoldirmaslik uchun javob berib ketaylik. Assalomu alaykum. Biz ham oilaviy ko'ryapmiz, mazza qilib. Dilnoza opaning rollaridan hali ko'p yillar bahramand bo'lish niyatidamiz. Aziz Alijonov, Azizjon ham bizning hamkasbimiz, rahmatli ustozimiz, hamkasbimiz Sohibjon Alijonov farzandlari bo'ladi. Demak, tomosha qilayotganlarni keyingi SMS'ni o'qib eshitiraman. Assalomu alaykum. Singillarimizni 8 mart bayrami bilan oilaviy tabriklaymiz. Dilnoza Qubayeva ham milliy ham yevropacha qiyofadagi rollarni qoyillatib o'ynaydi. Umri uzoq bo'lsin, xalqimiz nazaridan qolmasinlar. Ikkita qizim bor, Dilnozadek tarbiyali, samimiy, aqlli, madaniyatli bo'lib o'sishsin. Ko'rsatuv ajoyib bo'lyapti. Ijodiy jamoaga ham omad deb Samarqanddan Nizomiddin aka o'z SMS'larini yo'llabdilar. Qizlaringiz mandan ham zo'r bo'lsin. Men har doim shunaqa duo qilaman. Eng kamida qo'shib qo'ying, ona deyman. Eng kamida sizdagi bo'lsin deb ayting deyman. Rahmat kattakon. Yana bir xabar, Muhriddin Avezov. Dilnoza Qubayeva iste'dodli aktrisa, mohir ijro sohibasi. Bir filmda ajoyib she'r ijro etgandilar. Ulkan tog' bag'rida ikki qizg'aldoq deb boshlanardi. Shu she'r yodlarda bo'lsa, ijro etib bersalar, iltimos. Hamisha sog' bo'lsinlar. Bugungi bayram bilan tabriklab qo'ying. Xiyobonga esa omad. Rahmat. Ulkan tog' bag'rida ikki qizg'aldoq bahor fasli bo'yin cho'zibdi. Dosh berolmay daydi shamolga. Essiz.
bir ado bo'libdi. Ko'p chiranma, ey alqomat tog'. Osmonlarga yetsa ham boshing. Vaqti kelsa asray olmaysan. Bag'ringdagi qizg'aldoqlaring. Shunda yashangki, xuddi hayotdan hozir ketayotganday. Vaqt sizga berilgan. Buyuk mukofotday bo'lsin. Mana shu iborasi ham bor Malika. Sensiz nomli filmdan. Rahmat sizga. Imkoniyatingizda biz ham go'zal yana bir go'zal she'rdan bahramand bo'ldik. Shoira G'iyosovaga ming rahmat. Zo'r ssenariylar yozadilar. Mana shu she'r ham ssenariysi ham Shoira G'iyosovaga oid. Shundan taqsinga loyiq ijodkor. Assalomu alaykum, Dilnoza Kubayeva, bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Sevimli va milliy ovoz va kulgu egasi. Kichikka hayotdagi filmlardan bir parcha ijro etib bersinlar deb Nurbek yozibdilar MBK studiyodan. Ijodkor ekanlar adashmasam. Nurbek, Dilnozaxon, Nurbek go'zal oila. Men aspiranturada o'qiganman. Ingliz, fransuz, nemis tillarida bemalol so'zlasha olaman. Tog'i toshda kun kechirib yurgan mana bu kishim esa menga qiyoyam boqmay javobimni berib turibdi. Xatoni hali siz qildim deb o'ylayapsizmi? Degan joyim bor hozir esimga keldi. Bu ayni daqiqalarda bizda qo'ng'iroq bor ekan, bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xayrli oqshom sizga. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, tilagim muborak bo'lsin. Rahmat. Hozir ko'rsatuvni ko'rib o'tiribman. Mani ismim Kamola, Toshkent shahridan telefon qilyapman. Kamola, labi Kamolaxon, eshitamiz sizni. Juda ham chiroyli ko'rsatuv, ayniqsa Dilnoza Kubayeva juda go'zal. Man fikr bildirishim, avvalambor barcha ayollarni, hammani 8-chi mart xalqaro xotin-qizlar bayrami tabriklayman. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Hammani ezgu niyatlarini Alloh ijobat aylasin. Hammamizga ro'zi xayrli bo'lib kirib kelsin. Hammani uyda yaxshilik bo'lsa Xudo xolisa. Rahmat. Endi Dilnozaxonni o'zlariga aytsam, juda go'zal, juda latofatli. Menimcha, mani fikrimcha O'zbekistondagi 98% odamga yoqadi. Bu unga rollari, o'zining tushlari, madaniyatlari judayam hammaga yoqadi deb o'ylayman. Shunaqa hadam go'zal bo'lib yuring. Qarda hammaga namuna bo'ling, o'rnak bo'ling. Hadam shunaqa pozitivni bo'lib yuring. Xo'p bo'ladi. Umringiz uzoq bo'lsin. Hattoki men necha marta o'ylardim shu Dilnozaxon bilan birga ayollar bilan dugona bo'lsam deyman hattoki. Chunki judayam o'zlardan pozitiv energiya keladi. Siz ham shunaqa ekansiz. Hayotni yashashga indash bo'ladi. Qanaqangi odamda ishtiyoq paydo bo'ladi. Sizga judayam havasimiz keladi. Shuning uchun har doim yuzingiz yorug' bo'lsin. Alloh dunyo baxti otasiga nasib qilsin. Rahmat sizga. Aytganingiz kelsin. Kamola xonim endi yoshlarni bilmayman qo'ng'iroq qilib qilganlaridan keyin qanaqadir bir quyosh porladi de xuddi o'zlari aytganlarsa o'zlarida ham bor ekan de ko'z tegmasin shunaqa go'zal qalbingizni Allohim asrasin men endi ham yanada ko'tarinki kayfiyatga ega bo'lish uchun ko'proq o'sha chiroyli ruhiyat beruvchi she'rlar asarlar o'qib yanada ko'proq sport bilan shug'ullanishga sog'lom turmush tarziga rioya qilishga yana ham harakat qilaman chunki qarang bu fikrlar undar ekan shu narsaga ruhlantirar ekan xalqimizni ko'nglidan bir chuqur joyiga ijodkorsiz fayzingizga ko'z tegmasin rahmat Dilnozaxonga sog'lik baxt va saodat tilayman oilamiz bilan yaxshi ko'ramiz Buxorodan salom tabrik va duo deb yozyaptilar O'tkir Amonov rahmat Buxoroga salomlar do'stlar vodiyi kelindek nozlangan yurt bu Vohasi kuyovdek otlangan yurt bu. Manglayiga zardan zarhallar solib O'zbekka xudodan xatlangan yurt bu. Otamning ko'ksidek baland surxonim, ona Samarqandim, qadim qo'rg'onim. Bobur hasrati yo'q, sog'inchi bo'lgan. Odamlari jondek, jonandi jonim. So'lim Farg'onaga salomlar bo'lsin. Namanganga dilbar kalomlar bo'lsin. Yurtga podshoh bergan Qashqadaryoning yuzi yorug' bo'lsin, boshi tik bo'lsin. Buxoro bag'rida pirlar ko'rarman. Sirdaryo labida sirlar ko'rarman. Zomin tog'laridan nazar tashlasam, Jizzaxda baxmaldek qirlar ko'rarman. Kim kelsa boshini silagandir u.
Büyüklerge ikbal tilagandir u. Boshida ulug'lab qora qalpoqni poyi ham taxt bo'lgan go'zal Toshkent bu. Xorazmda xonlar izlari bordir. Parkentning parivash qizlari bordir. Yangi xonadondek go'zal Navoiy senda hazratimning ko'zlari bordir. Mangu zafarlarga otlangan yurtim o'zbekka xudodan xatlangan yurtim. Ajoyib. Guljamol Asqarova she'ri. O'zbekistonimizning har bir viloyatiga ajoyib ta'riflar berib o'tdingiz. Hech qayer qolib ketmagan. Qarang. Hech kimni xafa qilmagan. Hozir bu qo'ng'iroqlardan to'lqinlanib, ruhlangan holda o'z-o'zidan otilib chiqdi bu she'rim. Yana bir savol berilibdi, qiziq savol. Yoshim ulg'aydi deyaptilar. Unday bo'lsa, qanday rollarni o'ynashni xohlaydilar? Deylik, Hamza nomli teatrga qaytsa, Maysara yoxud jahon klassiklaridan Elektrani o'ynashga tayyormilar degan savol beryaptilar. Teatrda biroz aldasak bo'ladi. Chunki azaldan teatrda yosh ulug' onaxonlarimiz ham Gulini, Firuzani, Afeliyani o'ynashgan. Teatrda bilasiz endi, grim qilamiz, uncha-buncha narsa bilinmaydi. Kinokamerada bitta chandig'imiz ham ana shunday, sepkilimiz ham ana shunday bo'lib chiqadi. Teatrda men juda ham xohlardim o'sha yana o'sha Bibi xonimni. Yana xohlardim Medeyani. Qirollarda institutda diplom asar qilib ishlaganmiz. Qirollarda yana xohlardim o'sha Lir qirollarning kenja qizi Kardeliyani. Oy, rosa ko'p. Ko'pa? Rosa ham ko'p. O'sha ayol bo'lsa-da. U ayollar isyoni bo'lsa. Yoki ekranga ko'chsak, qaytsak masalan. Men juda ham xohlayman insonlarimizga chiroyli kayfiyat beraylik degan gapni oxirgi payt juda ko'p takrorlayapman. Menga berishyapti seriallar. Yana o'sha kuyib ketgan ayol, ado bo'lgan, xiyonatga uchragan, mana shunaqa, bunaqa narsalar bor-ku, yo'q emas-ku. Kelinglar mayli, yoshi o'tib qolgan. Baxtini topa olmayapti. O'ziga o'xshagan, bitta kemtigi bor, ikki yorti bir butun bo'ladigan nima? Shirin bir tashvishli qahramonlar yo'qmi hayotda? İnsonlarimizni bir chiroyli bir nima shirin kulgu bilan siylaylik deyman. Yoki zo'r omadli shifokor zamonamiz qahramoni bo'la oladigan mavzular ko'p-ku. Aytdim-ku, yutuqlarimiz juda ham to'lib toshib yotibdi. Faqat oq qora bor to'g'ri hayotda, lekin faqat qorani olib chiqish bo'lib qolmayaptimikin oxirgi paytlarda. Endi o'sha seriallarga to'xtalmayman. O'sha ayrim Qo'li quruq baravar yonish kerak emas. Ayrim u yerdagi holatni ko'rsangiz, u yerdagi jumlalar, ishlatilayotgan gaplar yo'l-yo'lakka to'qilyapti. U yerdagi qop-qora kiyimlar, o'zi qop-qora kiyimmi? Libos rassomlari o'ylab kiydiradi. Mana biz professional mohirlar bilan ishlab ko'rganmiz. Xudoga shukr ozgina bo'lsa ham ishlaganman. Grimchi rassomlar ham hozir ko'ryapmiz novellalarda. Pardozlari gapirib chida bo'lmaydi. Aytayotgan jumlalari, iboralari nimaga shunaqa deb kuyib ketaman. Shuning uchun oxir ko'rmayam, kuymayam. Qop-qora kiyimlarni kiygizish, hadib hayotda og'ir tomonlarini ko'rsatish yaxshilik yo'q. Spektakllar haqida gap ketdi. Bizda Alisher Navoiydan hamda o'tgan kunlardan parcha tomosha qilish imkoniyati. Qaysi birini tanlaysiz? Voy, avvalo rahmat. Shunaqa bir mukammal tadorik uchun, tayyorgarlik uchun Azizaxonga ishonamiz. Qaysini xohlasalar? Marhamat Azizaxon, tanlov o'zingizga havola. Siz o'shami? Men o'sha. Ko'zlarimga ishonmayman. Men ham. Marg'ilonga kelganimning ikkinchi kuni. Ariq bo'yi. Sirli ariq bo'yi. Qandaydir yumush bilan chiqib kelguvchi bir go'zal qizga ko'zim tushdi. Ariq yoqasiga kelib to'xtagan yigitga beixtiyor qarab qoldim. O'shanda ikkimiz g'ayri-ixtiyoriy holatda bir-birimizdan ko'z uzolmay qoldik. Nimadandir cho'chigandik. Ichkariga qarab chopar ekanman. Ariq bo'yida qotib turgan yigitga
Yine bir karab koydum. Oşanda menge bir şirin tabassum ham hadiye kıldınız. Oşandan bir an, oşandan bir an hayali güzelini ister, hayallendim. Kutulmagan vaxt. Siz bo'lganligingizni ilgaridan bilganimda boshqacha qarshilar edim. Boshqa deb o'yladingizmi? O'ylash qayerda? Siz bo'lursiz deb ko'nglimga ham kelmagan edi. Kumush. Ham hozirlamagan edim. Hozirlamaganingiz uchun o'kinasizmi? O'kinmangiz. Bir narsa so'rasam, ayamaysizmi? Degan joylari bor. Xudo rahmat qilsin Fatxulla akaning. Mana hozir o'tgan kunlardan bir parchani ko'rdik-da. Kumush obrazini yaratgansiz. Bitta narsa mana o'tgan kunlar filmi dastlabki variantida Gulchehra Jamilova kumush rolini o'ynagan va har bir tomoshabinni katta avlodni ham o'rta avlodni ham tasavvurida Gulchehra Jamilova kumush sifatida muhrlanganda. Xuddi shunday. Siz mana shundan qo'rqmaysizmi yana kumush roliga murojaat qilib kumush rolini yavdalantirishga cho'chimaganmisiz? Kino tasmasiga olingan bo'lganda endi men yeb tashardim-ku o'zimni. Judayam. Meni yutug'im bu teatr sahnasida sahnalashtirilgani bo'ldi. Avvalo menga berilgan rolni teatrda rad eta olmayman. Har qanday. Xo'p bo'ladi. Endi ba'zan bo'lib qoladi, iltimos shundan meni nima qilinglar. O iş yuzasidan emas, sal Mahmatimga o'tirmayapti degan holatlarimiz ham bo'ladi. Shunda yo tushunishsa, murosa qilsa, xo'p, yo'q bo'lsa, xo'p, mayli. Marat Azimov kumushda meni ko'rib shu ishonib topshirganlar. Nozimjon aka qo'rquv albatta bo'ladi, chunki kumush bibi bu Gulchehra opam Jamilova bo'lib qotib qolganlar. Ayniqsa premyerada Gulchehra opam kelib o'tirganlarida meni tasavvur qiling endi, hayajonimmi. Gulchehra opam keldilarmi? Nechinchi qatorda o'tiribdilar? 8-chi qatorda. Ah, siz o'shami sahnasi. Qanaqa ketar ekan? Voy, bular endi shunaqa olib chiqib qo'yishgan u maromiga yetkazib. Shunaqa qiynaldim. Ham rolim, so'zlarim, mezan sahna kirib chiqish, ham Gulchehra Jamilova xalq artistimiz. Lekin shunaqa bag'ri keng ayollarda Gulchehra opam. Qizim, hammasi yaxshi, lekin dedilar bitta joyini aytib o'tib ketdilar. Qaysi joy? Mamnaqa dedilar-da, o'sha men bilmayapman Otabekka nikohlanganimni. Siz o'sha mudan oldin. O'sha yerda kumush yig'lab turadi. Otabek keladi, unda o'sha edi. Jonim dedi, ushlamangiz. Keyin nega qaramaysiz? Deganlarida unda ro'molingni o'sha boshing bilan birga mundoq ko'tarilsin deganlar. Shu gap har ijroyimda quloqimda yangraydi. Ma shunda alamzada norozi bo'lib shunda ro'molimni ko'tarib kiyimda qarayman. Butunlay boshqa baholash. Ya ma hozir qanaqa holatda turdim? Kimni ko'ryapman? Siz hozir yana ham chuqur his qiladigan bo'lganman o'ynaganingiz sari. Siz o'shami? O'sha ariq bo'yida uchratib qolganim sizmisiz? Ko'zlarimga ishonmay men.
Men ham. Ana. Ana o'shada har safar men Gulchehra bobani tomosha qilayotgandilar. Gulchehra bobo. Albatta eski ona. Nima qabul qilgansiz ularni fikrlar? Albatta. Voy, shunaqa ham menga yoqadi shu narsa. Birga ko'tarilgan ro'moling qo'lingni ko'tarsin va yuzing baravar bo'lsin deganlar. Ustozlarimiz juda ham bag'ri keng. Juda ham avaylashadi. Ayniqsa Gulchehra bobam Jamilova. Ayniqsa. Yana bir xabar kelgan. Dilnozaxon, ko'pchilik aktyorlar qo'shiq kuylashga o'tishgan. Balki bu daromad manbaidir. Bilmadim. Siz estrada yo'nalishida aytgan qo'shiqlaringizni ko'paytirib, albom chiqarish niyatingiz yo'qmi? Bayram muborak Toshkentdan Azizbek Shokirov. Rahmat sizga. O'zi albomga yaqinlashib kelib qoldi. Anchagina sabab ancha fursat ichida. Anchagina. Men yana bir marta uzr so'rayman. Meni ko'pchilik yomon ko'rib qoldim bu ishimdan keyin. Lekin men tanqidiy fikrlar ham bo'ldi. Nega qo'shiq aytdim? Lekin men ijod qildim xolos. Meni kechiringlar. Bayramda uzr so'rayman. Shunaqa bir she'rlar borki, "Oh, qaniydi shu qo'shiq bo'lib jarang sochsa." Mana Mahmud Toirdan "Elda bo'lsin" bilan boshlandi. Usmon Azimdan "Yuragim sezdi". Yorijon Guljamol Asqarovadan "Yo'l bering onasini sog'inganlarga" qo'shiq ham bo'lgan. Sitora Bonu Shomurodovadan "Iqrorman". Rislig'oy Xotamovadan "Men o'sha, men o'sha Dilnozaman". Yoki Leylam o'sha shirin studiyaga teatrdan chiqib kelsam, Sultonali Rahmatov "Dilnoza, qo'shiq deyarli tayyor, hozir studiyaga kirasiz. Qo'shiq qizaloq haqida bo'lyapti" desalar, "Iy, menda o'g'il" deyapman. "Meniki qiz emas, o'g'il." "Yo'q, tushunmayapsiz. Leylam, Leylam" deb nima qilib berganda, shu Leylam ko'p tushadi, yaxshi tushadi deganlar. Rosanu murosa sozman de, Sharobiddinaka turibdilar shoir. "Xo'p, mayli." "Xo'p, mayli" deganman de, endi bilmasa gapirmaydi kattalarda. Keyin shu kabi qo'shiqlar dunyoga keldi. Endi ko'pchilik yomon qabul qildi. Ko'pchilik emas. Ayrimlar desa. Ayrimlar yaxshi, to'xtab qolmang deyishdi. Ayniqsa men Oqqo'rg'onga bordim. Safarga tadbir uchrashuvga borganimda bir zo'r inson Dilnozaxon, to'xtatmang. Yomon emas. Bor, biz kabi eshituvchilaringiz dedilar-da. O'qdim. She'r kutyapman. Bu dunyoni odami bo'lmagan shoirni she'rini qidiryapman. Hech kimnikiga o'xshamagan she'r kutyapman. Endi yoqtiradiganlar eshitadi degan umiddaman. Xalqimiz zo'rdi, san'atsevar. Mana Xorazmda ham shunaqa ko'p xonimlar bilan rasmga tushdim. Shunaqa mehr, ana muhabbat, samimiyat. Dilnozaxon, assalomu alaykum. Bizlar Chimkent shahridan yozyapmiz. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Oyijonimiz sizni barcha dasturlaringizni o'tkazmasdan ko'rishadi. Sizga bahoriy kayfiyat tilaymiz. Har doim mana shunday kulib, yayrab yuring. Mukammal g'ayratini yozib. Rahmat e'tibor uchun. Bizni juda ham yaxshi ko'rishar ekan u yerda ham. Qo'shni respublikalarimizdagilar, shunaqa ko'rishib qolsak, izhor etishadi muhabbatlarini. Yana xabarlar bor. Yana xabarlar kelmoqda. Qashqadaryodan Akmal Najimov yozmoqdilar. Assalomu alaykum, Dilnoza Kubayeva va ko'rsatuv boshlovchilari hamda Toshkent telekanal ijodkorlar juda mazza qilib oilaviy ko'rsatuvni tomosha qilyapmiz. Sizni oilaviy muxlisingizmiz. Har bir she'r va rollaringizni yurakdan ijro etasiz. Ijodiy barkamollik tilayman va 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan sizni va barcha xotin-qizlarni qutlayman. Fursatdan foydalanib onajonim va singlimni ham tabriklayman. Yashang. Akmal aka, rahmat sizga. Tabriklarga yakuniyasiz. Qashqadaryoga ham salomlar. Shunaqa shinavandalar ko'p u yerda. Rahmat katta. Yo'ldosh Ali Haydar, yana bir hamkasbimiz. Televideniyada ishlaydi. Televideniyada madaniyat ma'rifat. Madaniyat ma'rifat telekanalida. Men nomimdan ham tabriklab qo'ying. Dilnozani taklif qilib, to'g'ri qilibsizlar. Dilnozaga gap yo'q. Rahmat, rahmat. Fidoyi insonsiz yo'ldosh aka. Temur ukalari ham zo'r deb. Temurbek ham ko'plar so'raydigan bo'ldi. Temur dedim, seni ko'plar so'radi Xorazmda ham. Ko'plar tanib qopti. O'zim katta qilishib yuborganman-da. Bolajon, endi ham yaxshi yurgin, endi ham kamtar, kichik fe'l bo'lgin. Bu mehr-muhabbat, bu e'tibor bugungi kunda juda
katta narsada kimdir e'tiborda bo'lish. Shuning uchun har tomonlama yaxshi yur dedim. O'zi oxirgi paytlar Temur ham juda ko'p seriallarda ko'rinyapti. Telenovellalarda, ha. Milliy gvardiyada ishlaydi. Insonni men doim aytaman bir ildizi bo'lish kerak. Qayerdadir muqim ish joyi bo'lish kerak deyman-da. Ha. Va mana bunaqangi telenovellalarda ham chiqqan. Boshida uningni chiqarmasligiga to'g'ri keladi. Gonorar so'ramaysan, rol tanlamaysan, lekin keyin-keyin bu meni ijodimda bo'lgan bunaqa rol deb anaqa qilgin deyman. Qaytargin. Kimdadir bo'lmagan bo'lsa, ana o'sha bir xil bo'lib qolavermaslik kerak rollaring deyman. Dilshodxon ham bizni tomosha qilayotgan ekanlar, assalomu alaykum. Men ham dasturni miriqib kuzatayapman. Ishingizga, ijodingizga omad tilayman Dilnoza va Komola, bayram muborak. Hurmat bilan Dilshoda. Tabassum telenovellasidagi rollari maqtovga sazovor. Hajviy rol. Ko'pchilikka yoqadi shu, men enaga bo'lib chiqqanman. Toba. Mehribongina men adashmasam. Toba, ajoyib. U paytda seriallar o kadar ko'rmadi, lekin eslardi. Juda ham bir beg'ubor voqealar, shunaqa bir hazillar ham, shunaqa bir beozor, shunaqa bir samimiy edi. Sizni ijodingizda Usmon Azimning ijodi bilan hamohanglik, ya'ni Usmon Azimga murojaat qilish juda ham ko'pdi. Demak, bu menimcha Usmon Azim qalbingizda chuqur joy egallagan davolar bo'lsa kerak, to'g'rimi? Yana qanaqa ijodiy hamkorliklar bo'lyapti Usmon aka? Usmon akamga ko'p aytyapman, Usmon aka. Asar yozing. Yana miriqib ishlaylik, yana insonlarni ta'sirlantiraylik. Bu ijod ahliga ham oson emas-da. Masalan, Guljamol Asqarovaga ham aytyapman, opajon, yozing bir narsa. Hammaning dardi bo'la oladigan narsa yozing. Ularga buyruq berib, mana bu sanada bitiring deyish ahmoqlikda. Ijodkor o'zi bir ilohiy bir turtki yordamida yozadi. Men Usmon akamni o'sha bo'ldi deyishlarimda yoki Gulchamol opamni mana buni ko'ringchi deyishlarini kutyapman. O'sha o'zi yetilish kerak. Xuddi chaqaloq dard yetib, o'sha vaqti yetib, dard bilan tug'ilganday asar ham xuddi shunaqa tug'ilishini kutyapman. Usmon akamdan ayniqsa hozir sahna uchun pyesa kutyapman. O'zlariga har safar qarab qo'yaman, o'zlari tushunadilar. O'sha kun kesin tezroq. O'sha kun kesinda o insonlarning asari ham boshqacha bo'ladi. Masalan, men Usmon Azimdan yaqinda bir she'r o'qidim-da. Uchrashuvga borganimda shu she'rni o'qib, xuddi sizga o'xshab shuni o'qib bering deyshti. Shu joyni o'zda o'qib bering, birinchi marta deyshti. Keyin o'qidim-da, "Ya, bu men haqimda yozilgan ekan." dedim. Dunyo mi? Teatr. Iqror. Iqror. Xudoga topshirib jonimni, ammo sahnaga otilib chiqsam necha bor? Dunyo tushunsin deb takroru takror o'zimning rolimni etaman ijro. Birovning yozgani menga qilmaskor. Boshimga tushsa ham necha malomat. Sahnaga otilib chiqsam necha bor? Birovning yozgani bo'ladi bekor. O'zimning rolimni o'ynayman faqat. Ko'ksin changallaydi qancha rejissyor. Qo'rqoq miyasiga qon quyilgan, ammo menda yo'qdir zarra ixtiyor. Rolimni yozmishdir azaldan Jabbor. Menga adashma deb faqat buyurilgan. Dunyo nodon emas, sezib turibdi. Qancha baxtu taxtim sahnada qurbon. Taqdir qirmizqonday izib turibdi, garchi taxtit bag'rim ezib turibdi. Rolimni o'ynashga topaman imkon. Qiziqchi emasman, va yo taqlidchi. Turfa qiyofadan yo'q menda rohat. Ha, dunyo teatr. Haqsan, tanqidchi. Garchi hayotimga bu hol taxtitchi. O'zimning rolimni o'ynayman faqat. O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azim she'ri. Usmon Azim ijodida o'zi mana shu teatr bilan bog'liq motivlar juda ham ko'p ishlatiladi. Haqiqatda. Suflyor monologi degan ismga tushdi, adashmasam. Ana endi uni ham yodlayman aytsangiz. Aktyor sahnada turibdi-da, pardani orqasida suflyor turibdi-da. Shu bitta so'zni qaytar aytolmay qoladi-da. Sevaman desang-chi, sevaman, seva deb bu yoqda hayqiradi-da suflyor. Ayt shu so'zni dedi, lekin aktyor aytolmaydi. U sevaman demaganini
boyisi bordi, sababi bordi. Yoki sahna aylanyapti Bahodir degan she'rlari bor. Marhum rejissyorimiz Bahodir Yo'ldoshevga murojaat qilganlarda. Qarang, qanaqa shoirlarimiz bor, qanaqa she'rlarimiz bor. Nozim aka, men Dilnoza Kubayeva ijtimoiy tarmoqda ham juda faol kuzataman. U yerda ham ancha faollashib qoldilar va men Dilnoza Kubayevani o'zbek adabiyot tilining jonkuyarlaridan biri deb hisoblayman, chunki o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda shu barcha yurtdoshlarimizni sof hozirgi o'zbek adabiyot tilida gapirishga da'vat etadilar. Bu boradagi bir savollarni, testlarni taqdim etadilar. Shaxsan men uchun ularni bajarish juda qiziqarli. Ba'zi paytda men ham o'qib turib adashib qolaman. Doğrusunu topuşken. Siz oxori sözlerini topadılar. Rahmat bunun için. Ay sağ olun. Bir de siz rahmat ettiniz. Yine bir tane arsa şu bulan bağlı. Bundan bir 5-6 yıllar aldığını da adışmasam. Facebook içtimai tarmağıda var mısın degenimde? Yok ben. Yok edim. Lekin keyin bu şey faallaştı degen Kemal'ın fikri etmezdim ben de. Keyin Tosat'tan sizin Facebook'ta uçuratıp hayran kagemmen. Keyin özgü etkemmen ki. Neçik bu fikirde özgü ettirdiniz. Avalo. Chetdan tomoshabin bo'lib turgim kelmadi. Voy dod bir narsa qilaylik, mana bir narsa dey. O'sha minbarda bu qaysidir ma'noda. Xuddi o'zingizni telekanalingizga o'xshaydi-da. Bir narsalar degim keldi. O'rtoqlar, mana qanday ijod qiluvdim bir paytlar, esinglardami? Yoki mana bu she'rni o'qidim. Bir baho beringlar, bir ta'sirlaninglar yoki fikringlar aytinglar degan ma'noda. Keyin soxta dilnozalar ham ancha mani g'ashimga tegib yurdi. Keyin kanal ancha sust edi esingizda bo'lsa Kamolaxon. Keyin oxirgi payt o'zim ko'proq. O'zingiz shug'ullanyapsiz bu borada, mutaxassis emas. Maqsadim hech narsa emas, hech qanaqa, hatto u yerda hech qanday raqam ham hozir yo'q. Bir narsani ko'zlash emas, faqat insonlar ozgina yondoshilik, ish bo'laylik she'riyatga, bir oddiylikka. U yerda ko'z-ko'z qilishdan hech qanaqa bir maqsad yo'q, hech qanaqa ko'z-ko'zlik yo'q. Ozgina oddiy bo'laylik, ozgina mana qalbda eshitaylik, ozgina bir ilohiyroq bo'laylik. Ya'ni juda maishiy bo'lib ketmaylik degan bir maqsadni oldiga surishni xohlayman. Telefon qo'ng'irog'i bor ekan, rejissyorimiz aytishlaricha, marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum, efirdasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Avvalambor, butun dunyo ayollarini, shu jumladan onajonimni ham Xalqaro Xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Ishlarida, hayotlarida, barcha sohada omadlar tilayman. Judayam yaxshi ko'raman. Rahmat sizga. Yaqinda onamni tabriklar sababli Toshkentda davolandilar. Ularni antikali kelinchak spektakllarni borib ko'rib, tamomlayman olamizni ahvol. Sizga ham ulashdilar. Rahmat. Xursand bo'ldik. Rahmat. Onajonim, o'sha efir orqali bir og'izlar bilan tabriklab qo'ysangiz, judayam juda minnatdor bo'lardim. Onajonlarni tabriklab qo'yishingizni aytdilar. Avvalo rahmat sizga. Go'zal ham yurtimizni onajonlariga bayram muborak bo'lsin. Yaratgan egam umringizni ziyoda qilsin. Hech qachon dard ko'rmang, g'am chekmang. O'zi biz hammamiz baxtli insonlarmiz. Baxtimizga ko'z tegmasin. To'kis bo'lsin baxtimiz. Umringiz uzoq bo'lsin onaginam. Dorilamon kunlar keldi, shafaqlari ol. Qayon boqsang shaylanishar. Va sozlashar tor, olcha gulin ko'zlaringga surtasan behol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Halima opam yozgan she'r. Ajoyib she'r. Yetkazganiga shukr. Rahmat. Dilnoza juda ham ko'p xabarlar Telegramdan kelyapti. Agar ularni o'qishga bugun ulgurmasak, bizdan juda ham xafa bo'lishadi. Dilnoza, bu talant, odamiylik va go'zallikning antiqiy qo'shilgan holati. Men ta'zim qilaman, tabriklayman va muvaffaqiyatlar tilayman. Hamro Sobirovich Toshkent shahridan. Vah, rahmat. Assalomu alaykum, xiyobon ko'rsatuvidagi qizlarimiz, bayram muborak bo'lsin sizlarga. Dilnoza go'zal singlim, sizga ijodiy parvoz tilab qolaman. Siz ijodda to'g'ri yo'ldasiz. Sizni juda ham samimiyligingiz bezaydi. Sog'lik tilab Dildora opangizga. Rahmat, Dildora opa. Tojikistondan salomlar ham yetib kelyapti. Muxlisingizman.
biz sizni 2006 yildan buyon kuzatamiz va juda sevamiz deya yozishyapti Tojikistonlik muxlislaringiz. Tojikistonga ham salomlar alangali. Va Inomjon yozyaptilar. Assalomu alaykum, Dilnoz opani bayram bilan tabriklayman. Chirchiqdan Inom. Rahmat, rahmat sizga Inomjon. Saodatxon yozyaptilar. Assalomu alaykum, Dilnozani hurmat qilaman, xalq nazaridan qolmasanlar. Ilohim, yaratganning nazaridan. Yaratganning nazari xalqi nazari. Shundan qomaylik ilohim. Yaratgan nazarda bo'laylik. Eng ashaddiy muxlisingizman. Hurmat bilan Sharipov Bobur Shoh. Rahmat. Savollarim bor edi. Eng birinchi rolingiz qaysi bo'lgan? Qaysi rolingizdan ko'nglingiz to'lgan va to'lmagan? Agar aktrisa bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Xudo xolasa, agar aktrisa bo'lmaganimda menimcha shu ustoz bo'lardim-da. Ha, o'qituvchilik. O'qituvchi bo'lardim shekilli. O'zi bir harbiy ayol bo'lish xohlardim. Gitarjimon bo'lishi, bort kuzatuvchi, ya'ni styuardessa bo'lish. Shunaqa rasmingiz ham bor. Ay, ko'nglim birinchi rolim Taqdir charxpalagi nomli kinofilm. Meni tanitgani bu kelgindi kelin bo'ladi. Ko'nglim to'lmaganlari juda ham ko'p. Ayta olmayman. Sakizinchi mart bilan Dilnoza Kubayeva Kamola opani mening nomimdan ham tabriklab qo'ying. Zomindan Dilnoza. Halimov Berdiyevaning shunchaki deb nomlangan she'rlari agar yodlarda bo'lsa aytib beradilarmi? Juda ham mashhur bo'lib ketdi ijtimoiy tarmoqlarda. Men shunchaki o'ylagim kelmas. Hayol sharob misol qilsin sarxo'sh mast. Men shunchaki kuylagim kelmas. Ovoz pardalarim chidab bersa bas. Qo'lingga tusharkan jajji chaqaloq. Shunchaki sevmoqdan qanday lazzat bor? Kerak chinqirtirib, o'pib, tishlamoq. Biz ham go'daklikda topganmiz azor. Shunchaki sevilmoq. Baxti qoralik. To'la tole uchun bu kemtik, bu kam. Mening qalbim shunday sevgiga molik. Bir charsillab yonay so'ngra so'nsam ham. Ohanga shunchaki solmasdan quloq. Tarjima qilib yozsam sadolarin. Axir buloq masmish, tog'dagi buloq. Ko'z yoshlarimish bu. Ishq gadolarin. Shunchaki yig'lash ham yarashmas bizga. Uni eplar faqat yuragi toshlar. Shunday yig'lay. Hojat qolmasdan so'zga. Qurg'oq ko'zlardan ham quyulsin yoshlar. Shunchaki kulmoq ham istehzodek gap. Birdan qahqah uray cho'chib ketsinlar boshlariga osmon tushganday qulab g'aflat bandalari yoqa tutsinlar shunchaki yozmoqqa ko'ngil to'lmaydi shunchaki yozmoqqa bormaydi qo'lim shunchaki yozmoqqa chidab bo'lmaydi shunchaki yozmoq bu shoirga o'lim ajoyib. Qarang, esimda ekan, menimcha o'rnini adashtirmay o'qidim hozir. Juda ham chiroyli ijro. Bunaqa she'rlarni shunchaki eshitib ham bo'lmaydi. Rahmat. Savollar juda ham ko'p, Dilnoza. Telegramda, telefon qo'ng'iroqlari tinmayapti. Lekin vaqt degan bir ham shafqatsiz, bir oliy hakam bor. Biz hammamiz unga bo'ysunishga majburmiz. Albatta. Demak, mana shu o'rinda menimcha yakun yasash fursatlari yetib keldi. Nima demoqchisiz? Yakunda. Rosayam baxtliligimni his qildim. Bu qaysidir ma'noda meni ijodiy kecham bo'ldi. Buning uchun sizlarga rahmat. Haqiqatda shunday bo'ldi. Ham teatrdagi rollarim, kinodagi rollarim, qo'shiqlarim, she'r ijro etish imkoniyatini berishingiz, qo'ng'iroqlar, mana bu xabarlar, nomalar, meni uydagilar ham tomosha qilayotgan ekan. Aytdim-ku, baribir eshitib olishadi deb. Mana bu mehr muhabbat juda ham baxtli ekanligimni va ba'zan ozgina o'sha insonligimga borib noshukurlik qilib qo'yar ekanman degan fikrlarga keldim. Rahmat deyman. Rahmat. Boringizga rahmat. Har biringizga. Men juda ham baxtli insonman shu yurtda tug'ilganim. Shu kasb tanlaganim, shunaqa chiroyli oilam, do'stlarim borligi, ustozlarim, farzandim borligi va ko'z tegmasin. Olib qo'ymasin. Kimki bizni tomosha qilayotgan bo'lsa, yurak-yuragimdan aytaman, aziz boshingiz omon bo'lsin, yaxshi kunlardan chiqmasin. Kim baxtli uyidan xursand bo'lib chiqib ketib, xursand bo'lib qaytadigan kimdir xursand bo'lib kuzatsa-yu oshiqib kutib olsa xotirjamligi bo'lsa uyquga yotayotganida tinch uxlasa. Men nima uchun juda ham qadrliman.
aynı çıraylı paytımda ben o'sha shifoxonada yaşadım. Chaqaloğimni onamga tashab. Ben bildim ki halovat, sog'lik bu ne kadar büyük ne'matligini his qilganman. O'shanda aytganman. Ey Allohim, mana shu kunlardan o'tvasam, men har bir tinch kunimni qadrlab yashayman. Degan ahdlarim bor-da. O'shaning uchun xotirjamlik tilayman. Hammaga qolgan hammasi topiladi. Pul, mol, dunyo u keyingi daraja. Sog'likka yetmaydi. Xotirjamlikka yetmaydi. Hech kimdan qarzingiz bo'lmasa, tili qisiq joyingiz bo'lmasa, el yurt ichida boshingiz egilmasa, demak, baxtlimiz. İnsan baxtli bo'lish uchun ko'p narsa kerak emas. Bir kosa ovqatga qornimiz to'yadi. Faqat yaxshi insonlar bo'lsin, qalbimizdan shukronalik ketmasin. Oshiqlaring poyinga gul sochib ham bo'ldi. Xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan. Muqaddas ayol deb Halima opamiz chiroyli she'ri bilan so'zimni yakunlayman. Rahmat Dilnoza, hozir bir qancha baxtlarni sanab o'tdingiz-da. Mana shu baxt, mana shu baxtimiz, mana shu baxtingiz va har bir bizni tomosha qilgan muxlislarimizning mana shu baxti bardavom bo'lsin. Bardavom bo'lsin. Rahmat. Dilnoza opa, samimiy, dilkash suhbat uchun sizga tashakkur. Ajoyib ijrolar uchun alohida rahmatlarimizni aytamiz va sizni yana xiyobonda kutib qolamiz. Rahmat, tashrif uchun. Dilnoza, mana shu kech bo'lishiga qaramasdan, bayram kuni bo'lishiga qaramasdan, bir og'iz iltimosimizni rad etmasdan bugungi ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, juda ko'p xabarlar, fikrlar, savollar kelib tushdi. Lekin afsuski vaqt nuqtai nazaridan ularning barchasini o'qib eshittirish imkoni bo'lmadi. Lekin mana shu xabarlarni barchasini men Telegram orqali Dilnoza Kuboyevaning o'zlariga uzataman va Dilnoza, menimcha imkon bo'lganda ular bilan tanishib chiqib, fikrlarga javob qaytarish imkoni bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Rahmat sizga. Mana shu o'tgan vaqt mobaynida bizga hamroh bo'lgan, sabr toqat bilan, mehr bilan bizni tomosha qilgan, ko'rsatuvimizga befarq bo'lmagan barcha-barchalaringizga minnatdorlik bildiramiz. Azizlar, xiyobonda samimiy insonlar diydori davom etadi. Xayrli oqshom tilaymiz barchangizga. Sog' salomat bo'ling.